Ichki ishlar vazirligi tomonidan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ma'naviy dunyoqarashini yuksaltirish va ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida joriy yilning may-iyun oylari davomida xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostida keng qamrovli ma'naviy-ma'rifiy, vatanparvarlik va sport tadbirlari o'tkazilishi reja qilingan. Bugun ana shu tadbirlarga start berildi va Yangi O'zbekiston bog'ida yugurish marafoni o'tkazildi. Erta tongdan Yangi O'zbekiston bog'ida 2000 dan ziyod yoshlar xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostida tashkil etilgan yugurish marafonida ishtirok etish uchun jam bo'lishdi. Marafonga start berilishidan oldin o'tkazilgan vatanparvarlik marshi, harbiylarning ko'rgazmali chiqishlari va sho'x musiqalar ishtirokchilarga o'zgacha energiya berdi. Marafonda respublikaning barcha viloyatlaridagi yoshlar ishtirok etdi va hammaga bir vaqtning o'zida yugurish uchun start berildi. Avvalambor mazkur tadbirimizda biz yoshlarimizni faol qatnashishlarini istagan edik va ko'rib turganingizdek yomg'ir yog'ishiga qaramay poytaxtimizning faol yoshlari yig'ildi O'zbekiston bog'iga va bu yerda nafaqat sport tadbiri bo'ldi, ma'naviy ma'rifiy tadbirga aylanib ketdi bugungi tadbirimiz. Bu tadbirimiz umumiy xavfsiz hayot uchun birlashaylik katta tadbir, ya'ni festivalsi bo'ladi. Butun respublika hududlarida may va iyun oylarida o'tkazilib, g'oliblar aniqlanadi va rag'batlantiriladi. Ishtirokchilar 3000 metrlik masofani bosib o'tib, birin-ketin finish chizig'iga yetib kelishdi. Yomg'irli ob-havo esa ularning kayfiyatiga umuman ta'sir etgani yo'q. Kayfiyat juda ham zo'r, juda ham a'lo. Qarang, odamlarning hammasi yuzida tabassum, xursand kayfiyatda yuguryapti hamma. Juda ham mamnunmiz. Ajoyib. Ob-havo ham ajoyib. Yugurish ham a'lo darajada. Sport zali garovi. Marafon so'ngida taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Taqdirlash marosimida g'oliblarga pul mukofoti va esdalik sovg'alari topshirildi. Xavfsiz hayot uchun birlashaylik shiori ostidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar joriy yilning 23-iyuniga qadar respublikaning barcha hududlarida davom etadi.